Central Asia fan, ta'lim, madaniyat va biznesda internet va axborot kutubxona resurslari 18 xalqaro konferensiyasi Farg'onada bo'lib o'tmoqda. Ushbu konferensiyada dunyoning 30 ga yaqin mamlakatlaridan ekspertlar onlayn va offlayn tarzda hamda 500 ga yaqin mutaxassislar esa bevosita ishtirok etishmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi, Farg'ona viloyati hokimligi, Ahmad Farg'oniy nomidagi viloyat axborot kutubxona markazi hamkorligida tashkil etilgan ushbu xalqaro anjumanning tantanali ochilish marosimi Farg'ona davlat universitetining Ma'naviyat va ma'rifat markazida bo'lib o'tdi. Unda Buyuk Britaniya, Bolgariya, Belorussiya, Germaniya, Fransiya, Omon Sultonligi, Rossiya Federatsiyasi, Malayziya kabi davlatlardan mutaxassis va ekspertlar, yurtimizning barcha hududlaridan kutubxonachilar, arxivarius va muzey xodimlari, axborot kommunikatsiya texnologiyalari bo'yicha mutaxassislar ishtirok etdilar. Viloyat hokimi Xayrullo Bozorov konferensiya ishtirokchilarini nufuzli anjuman bilan qutlab, samimiy tilaklarini bildirdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan mamlakatimizda kitobxonlikni targ'ib qilish, kitobxonlik madaniyatini oshirishga muhim e'tibor qaratilayotgani, buning samarasida kitobxonlar safi kengayib borayotgani qayd etildi. Bu kabi ezgu sa'y-harakatlarda axborot kutubxona markazlarining, ularda mehnat qilayotgan xodimlarning katta xizmati borligi e'tirof qilindi. Xalqaro konferensiyani o'tkazilishiga Farg'ona viloyati ham bejizga tanlanmadi. Farg'ona viloyatida aynan kitobxonlar, kitobsevarlar boshqa hududlarga ham tarqalishini biz xohlaymiz. Farg'ona viloyati haqiqatda boshqa viloyatlarga qaraganda o'zgacha kitobsevarligini isbotlashdi. Soha vakillarini o'z ustida ishlashi, soha vakillarini amalga oshirayotgan, oldiga qo'ygan maqsadlariga erishishda bo'layotgan barcha yangiliklarga erishishda har bir konferensiya o'tgandan keyin yakuniy hujjat shakllanganida bu yuzaga keladi. Biz albatta bu yilgi konferensiyada o'tgan yilgi yakuniy xulosa qilingan hujjatdan kelib chiqqanmiz. Buni yaqqol misoli sifatida aytmoqchiman. 4 ta sho'bada ish olib borgan bo'lsa konferensiya bu yil 6 ta sho'bada ish olib boryapti. Bu yilgilarida aynan kitob va sun'iy idrok qo'shilgan. Biz respublikamiz, mamlakatimizda kutubxonachilar aynan sun'iy idrokni qabul qilishga, uni targ'ib qilishga, uni sohada o'zini yo'nalishida qo'llashga tayyormi, yo'qmi degan savol biz oldimizda paydo bo'ldi. Aynan mana shu savollarga javob topish uchun bugungi konferensiya o'z ishini olib boryapti. Ilm, madaniyat va tafakkurni Farg'onada jamlagan nufuzli anjumanning ochilish tadbiri davomida viloyat hokimi Xayrullo Bozorov kitobxonlik va axborot kutubxona sohasi rivoji yo'lidagi munosib hissasi va samarali xizmatlari uchun axborot kutubxona a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Bejizga emas, qisqa fursat ichida viloyatimiz shahar va tumanlaridagi axborot kutubxona markazlarining 4 tasi yangidan qurildi, 7 tasi mukammal ta'mirlandi. Ahmad Farg'oniy nomidagi viloyat axborot kutubxona markazi mukammal qayta ta'mirdan chiqarilib, foydalanishga topshirildi. Viloyat hokimi kitobxonlikni rivojlantirish muhim vazifa ekanligini ta'kidlab, 2025-yilni Farg'onada kitobxonlik yili bo'lishi tashabbusini ilgari surgan edi. Bugun bu tashabbus doirasida ko'plab tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Konferensiyada ishtirok etayotgan xalqaro ekspertlar ham buni e'tirof etdilar. Фестиваль, который был у вас, фестиваль книг, мне очень понравилось. Вот такое праздничное. Xalqaro kitobxonlik festivali menga juda ham manzur bo'ldi. Bayramona kayfiyat hukmron. Kitobsevarlarning aksar qismi yoshlarni tashkil etishi meni quvontirdi. Konferensiyada esa men ilk bor ishtirok etyapman va bu men uchun katta ma'lumotlar va tajriba almashinuvi maktabi sifatida xizmat qilmoqda. Axborotlashtirish va kutubxonachilik yo'nalishida fan, ta'lim, madaniyat va biznes sohalarini rivojlantirishda internet va elektron axborot resurslarini o'rni, ulardan foydalanish orqali aholiga axborot kutubxona xizmati ko'rsatishni takomillashtirish, innovatsion uslub va texnologiyalar bo'yicha fikrlar almashish, kutubxona muassasalari bilan samarali hamkorlikni yo'lga qo'yish kabi maqsadlar konferensiyada ilgari surildi. Bu mening O'zbekiston va Farg'onaga ilk bor tashrifim. Shu bilan birga xalqaro konferensiyada ham ilk bor ishtirok etyapman. Men
Mening taassurotlarim juda katta. Har bir ma'ruzadan o'z yo'nalishim uchun muhim bo'lgan ma'lumotlarni olyapman. O'zim ham axborot texnologiyalari davrida mutolaa madaniyatini rivojlantirishning dolzarb masalalari yo'nalishida ma'ruza qildim. O'ylaymanki, bu ham sohadagi mutaxassislar uchun foydali bo'ladi. Xalqaro konferensiyada axborot texnologiyalari davrida mutolaa madaniyatini rivojlantirishning dolzarb masalalari, kitoblar va sun'iy intellekt, akademik kutubxonalarda rejalashtirish va qaror qabul qilishda sun'iy intellektning roli, milliy kutubxonadan mahalla kutubxonasigacha rivojlanish strategiyasi kabi mavzulardagi ma'ruzalar tinglandi. E'tiborlisi, bugun dunyoda bir-biridan o'zgacha kutubxonalar mavjud. Masalan, Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi kutubxonalardan biriga kirib, birorta ham kitobni topmaysiz. Bugungi rivojlanishdan kelib chiqib, uning fondidagi adabiyotlar faqat elektron shaklda. Это наша третья национальная библиотека Российской Федерации. Bu Rossiya Federatsiyasining 3-milliy kutubxonasi. Uning o'ziga xosligi to'liq raqamlashtirilganligida, ya'ni uning fondida bosma nashr etilgan kitoblar yo'q. Kutubxonaning internetdagi rasmiy sahifasi mavjud. Unga kirib, kitoblar, fotosuratlar, arxiv hujjatlari bilan dunyoning qay bir burchagida bo'lishingizdan qat'iy nazar tanishish imkoniyati mavjud. Пользователям из любой точки мира. Хочу сказать, что всегда уезжаю с новыми идеями, яркими впечатлениями и, конечно, всегда благодарен гостеприимству. Har safar ushbu xalqaro konferensiyadan yangi g'oyalar, yorqin taassurotlar bilan qaytaman. Ayniqsa mehmondo'stlik uchun alohida tashakkur izhor qilishim lozim. Xalqaro ekspertlar qatnashayotgan ushbu konferensiya ishtirokchilar uchun mulohazalar maydoni sifatida xizmat qiladi. Ya'ni sohadagi muammolarni muhokama qilish, yechimlari bo'yicha takliflarni o'rganish hamda albatta o'zimiz bilan yangi g'oyalarni olib ketish va amaliyotga tatbiq etish imkoniyatini bermoqda. Bugun ham qiziqarli ma'ruzalarni tinglayapmiz. Ishonamizki, barcha hamkasblarimiz uchun ham foydali bo'ladi. И тоже стараемся поделиться своим опытом, который, мы надеемся, будет полезен нашим коллегам. Farg'onada Central Asia 2025 fan, ta'lim, madaniyat va biznesda internet va axborot kutubxona resurslari mavzusida 18-chi xalqaro konferensiyasi o'z ishini davom ettirmoqda. Bu oddiy anjuman emas, bu bilim va tafakkur qadrini bilganlar uchun muhim tarixiy voqeadir.